endi izomeriya tushunchasini tushuntirib bermoqchiman izomeriya bu nima izomeriya tushunchasini gaplashishdan oldin ekrandagi moddalarga e'tibor beramiz ekrandagi moddalardan manga ikkita o'xshashligini va ikkita farqini topib berang birinchisi o'xshashligi massalari bir xil to'g'rimi keyin esa tarkibi bir xil ya'ni ikkalasi ham to'rtta uglerod va o'nta vodroddan tashkil topgan yani, demak ikkita o'xshashligi massa va tarkibi bir xil keyingi rasm ochaman farqlarini topamiz ikkita moddani yoyma holatda ya'ni struktur e, tuzilishi berilgan ularni farqini topamiz farqi ikkalasini tuzilishi har xil tuzilishi har xil bo'lgandan keyin xossalari ham har xil bo'ladi demak izomeriya izomer moddalarga ta'rif beramiz tarkibi va massasi bir xil xossasi va tuzilishi bilan farq qiladigan moddalar izomerlar deb ataladi bu hodisa esa izomeriya hodisasi deb ataladi demak butanni ikkita izomeri, izomeri bor ekan normal butan va tarmoqlangan holatda ikki metil propan yoki izobutan ham deb yuritiladi izo degani bu bilamiz o'xshash yoki bir xil degan ma'noni beradi bu joyda endi ko'proq e, butanga o'xshash degan ma'noda lekin ko'proq e, e'tibor bergan organik moddalarda e, tarmoqlangan holatlarga shu izo qo'shimchasi ko'proq qo'shiladi nisbatan ana endi keyin davom etamiz mana bunga e'tibor beramiz e, zanjir o'yin bekorga qo'ymaganman buni e, zanjirda bilamiz nimaligini birinchi savolim sizlarga keyin o'zim javob beraman baribir e, izomeriyani nechta turi bor edi to'rtta turi bor edi birinchi turi zanjir izomeriyasi edi alkanlarda aynan mana shu zanjir izomeriya uchraydi zanjir izomeriya deganda uglerod zanjirining izomeriyasi ya'ni uglerod zanjiri har xil to'g'ri chiziqli va tarmoqlangan holatga o'tib har xil izomerlarni hosil qiladi mana e'tibor beramiz zanjirlarni tasavvur qilaylik uglerod deb uglerod bo'ladigan bo'lsa har bittasi birinchisi yettita to'g'rima to'g'ri uglerodlar birikkan bu geptan deb oladigan bo'lsak pastda uni izomerlarini yozishimiz kerak bittalab yozib o'tirmaymiz joyini o'zgartirish orqali ifodalab beramiz ya'ni mana bitta uglerodni ajratib olyapman va mana shuni o'ziga qaytib biriktirishim kerak bu ko'chaga chiqib ketmasligi kerak chunki oltita bo'lib qoladi va massa tarkibi o'zgarib qoladi keyin u izomer bo'lmaydi ana endi e'tibor beringlar zanjirni birinchisiga qo'yadigan bo'lsam nimadir o'zgaradimi yo'q dastlabkisi bilan bir xil bo'lib qoladi birinchisida turibdi degani bu uzun zanjir bo'lib qoldi ya'ni bir ikki uch to'rt besh olti yetti ya'ni shunday bo'lishi kerakki qanday qilib izomerligini bilishimiz kerak nomlaganda nomi har xil bo'lishi kerak lekin massa va tarkibi bir xil bo'lishi kerak qisqasi qilib bu metil radikali chunki bitta uglerod degani shs uch degani bu metil radikali metil birinchi uglerodda turmaydi shuni eslab qolsanglar bo'ldi ikkinchisida etil turmaydi yo bo'lmasa etildan kattasi ham turmaydi uchta propil turmaydi va propildan katta radikallar ham turmaydi beshta ham uzr uchta propil va undan kattalari turmaydi to'rtta butil va undan kattalari ham turmaydi va hokazo qisqasi birda bittalik ikkida ikkitalik uchta uchtalik radikal turmaydi agar birda siz bir metil yo ikkini ikki de, etil de, deb nomladingizmi demak xato nomlagan bo'lasiz uni ko'rib chiqishingiz kerak bo'ladi izamerlar qanday yozilaman metil bo'lgan vaqtda 2 ga qo'ydim keyin 3 ga ko'chiraman keyin 4 ga ko'chirmoqchi bo'laman lekin bo'lmaydi nima uchun chunki bu 4 to'rtinchi uglerod bo'lmaydi endi endi radikal yaqin tomondan raqamlanardi to'g'rimi shu sababli bu tomondan raqamlani boshlanadi 1, 2, 3 deb 3 uchinchi uglerod bo'lib qoladi va mana bunda turgan 3 uchinchi uglerod bilan bir ikki uch ikkalasini nomi bir xil bo'lib qoldi ikkalasi ham 3 metil geksan bo'lib qoldi shu sababli ana endi qo'yib bo'lmagandan keyin ikkinchisiga olib kelib turamiz endi tugadi to'g'rimi bitta radikal bilan boshqa izomer hosil qilib bo'lmaydi ya'ni bunga tepaga qaratib qo'ysangiz ham shunda turibdi pastga qaratib qo'ysangiz ham shunda turibdi bunda ham xuddi shunday tepa pasi ahamiyatga ega emas ikkalasi bir xil shu uchun ana endi yana bitta uglerodni ajratib olib asosiy zanjirga emas radikal sifatida biriktiramiz birinchi bo'lib ikki ikkidan boshlagan qulay ikki ikki qildim birga olib kelolmayman metil bo'lgandan keyin 2 2 qildim ana endi 2 3 qilaman keyin bunga olib kelib 2 4 qilaman. mana tepaga tegib qolyapti e'tibor bermaysiz, tepadagi alohida 2 4 bo'ldi endi savol berishlaringiz mumkin bu endi bunaqasiga sanalmaydim deb sanab ko'ringlar bunaqasiga ham 2 4 bo'lyapti ya'ni bunaqa modda bor 2 2 degani emas ana endi buni bunga qo'ya olmayman, chunki uzun zanjir bo'lib qoladi yana geksanga ya'ni, Geksenge, yani mitil geksanga aylanib qoladi shu sababli endi ikkalasini ham birga o'zgartiraman buni uchinchsiga olib o'taman bunisini ham uchinchisga olib o'taman bunda ikki ikki bo'lib turgan bo'lsa ana endi uch uch bo'lib turibdi bunaqasiga sanasangiz ham bunaqasiga sanasangiz ham bir xil xohlagan tomonidan raqamlanadi shuning uchun uch uch de metil pentam bo'ldi ana endi buni bittasiga sursam bo'ladimi yo'q bo'lmaydi chunki bu bunaqasiga sanaladi ikki bo'lib boshlaydi biza ozi ikkiliklarni yozib bo'ldik ana endi o'rtaga olib kelib qo'ysak bo'ladi va itil gruppaga aylantirsak bo'ladi ikinchsiga olib kelib olmayman etil gruppani chunki aytdim ikkida ichil turmaydi itildan kichiklari turishi mumkin kattasi turmaydi ya'ni metilni qo'ydik ihi uchta turadi bu buchil keyin to'rt besh vakao ketaveradi ana end nomlaydigan bo'lsak bir ikki uch to'rt besh uch itil pentan bo'ldi endi bularni to'rtga olib olmayman shuning uchun zanjirni yana bitta kamaytirishim mumkin yana bitta kamaytiraman shu vaqtda hammasini yoyoringlar ya'ni metilga aylantirib qo'yinglar Iki iki da bula ikki ikkida turibdi asosiy zanjirga olib kelib olmayman endi bularni chunki bular radikallar sifatida qolishi kerak okay, keyin mana bunga olib keladigan bo'lsam bo'lar ekan endi nomlaymiz ikki ikki uch butan bo'ldi buni ataylab sizlarga yozma shaklda bermadim shuni osonroq ham bo'ladi e, keyin esa o'zlaringiz gepta yozishdi oktanni esa buni pastida xudo xohlasa video chiqaramiz u videoni megabayt sal ko'proq bo'ladi izomeriyani yaxshi tushuntirilgan bo'ladi xudo xohlasa shuni ko'rib izomeriyani yaxshiroq tushuna çün olasizlar chunki doskaga yozib tushuntirgan baribir boshqacharoq endi pentaizoeriga baribir to'xtalamiz beshta ugleroddan tashkil topgan bu normal keyin bitta uglerodni kamaytirdik tarmoqqa qo'ydik keyin bitta ko'chirsak bo'lmaydi o'sha uchun yana bitta uglerodini oldik va pentani uchta izomerli borligini bildik ana endi aktan bo'lib qolibdi yana bu moddani o'zgartirmayman ichini o'zgartirib bu, bu geptanni izamerini yozing telegramdan mana shunga yuboring tekshirib beraman hat o'zingiz yozib xato qilib keyin to'g'irlasangiz tez o'rganib olasiz sababini keyin yozganda -yo ham sistematik ham ratsional nomlarni yozing har bir izamerni eslaringizdan chiqarmanglar çıksan ana endi tabiatda tarqalishi qarag'ayda yettitalik vakili oqkaramda oh, yigirma to'qqiztalik petrushka yigirmalik gullar momida quyidagi s yigirma yetti yigirma sakkiz o'ttizliklari tarqalgan ana endi tabiatda tarqalishi metan botqoqlik hovuzlardagi gaz pufaklari chiqadi kinolarda ko'p ko'rgan bo'lsanglar kerak gazlar yorilib o'zidan yonib portlaydi bu mana shu metan gazi tabiiy gazda sakson to'qson yetti foiz ham metan olinishi birinchi bo'lib bertoyli mana bu usulda olgan buni tushuntirib o'tirmayman bari yodlaysizlar faqat tushuntiriladigan reaksiyalar tushuntiriladi yodlanishi kerak bo'lgan reaksiyalar yodlanadi man tashab berayotgan har bitta ma'lumotni telegram kanaldagi har bittasi o'qib yodlanish kerak ortiqcha hamma narsa olib tashlangan sizlar uchun faqat eng minimal holatga keltirilgan ya'ni bu ortiqchami bunisi ortiqchami degan narsa yo'q ikkinchisi uglerodga vodorod qo'shib metan temperaturani yodla olamiz bir ming ikki yuz gradusda uglerod vodorod bilan metanni hosil qiladi nikel va 475 gradus unum bo'ladigan bo'lsa unumdorligi ortadi to'yinmagan ya'ni pi bog'i bo'lganlarga vodorod qo'shadigan bo'lsak alkanlar hosil bo'ladi bu gidrogenlanishida buni aytib o'tganmiz mana bitta misol pi bog'i uzilib vodorod qo'shilib etan hosil bo'layapti. ana endi adolf Wurtz reaksiyasi adolf Wurtz tomonidan aytilgan reaksiyani yaxshilab tushuntiraman e'tibor beringlar eng ko'p uchraydigan reaksiyalardan va testga ham mana juda ko'p tushadi alkanning galogenli hosillariga natriy metalli ta'sir ettirish orqali alkanlarni olish bu qanday bo'ladi misol uchun metil yodidga natriy qo'shyapmiz siz uni metil yodid ya'ni shash uchyod plyus natriy emas xuddi mana bunaqa ko'rinishda bir mol aytsa ham ikki maol ko'rinishda yozib olishlaringiz kerak ya'ni mana alohida alohida olyapti to'g'rimi ya'ni metil iodidni ikkiga bo'lib qo'yayapti o'rtada natriy turibdi yodlari qanaqa uzun modda bo'lishidan qat'iy nazar siz uni qanday turishidan qat'iy nazar xuddi dumaloqni aylantirganday aylantiring ya'ni e, metillarni joyi etillarni joyi almashib ketmasinda yodimi qaysi galogen bo'lsa ham aynan mana shu joyga tushsin bunisi ham xuddi shu joyga tushsin mana shunday kesib olasizlar va ikki mol natriy yodid hosil bo'ladi ya'ni bir mol natriy buni yodi bilan ikkinchi mol natriy buni yodi bilan natriy yodidni no hosil qiladi va uzilgan qo'lidan birlashib boladi ya'ni mana shu joydan mana shu joydan uzildi uzilgan joyidan mana ko'ryapsizlar eta hosil bo'lyapti keyingisi ham xuddi shu shaklda ya'ni etil yodid bo'lsa unga natriy qo'shiladigan bo'lsa natriy yodid bo'lib chiqib ketib butan hosil bo'lyapti ana endi mana sal murakkabroqlari yani, ana endi sizga faqatgina bitta moddaga natriy ta'sir ettirib alkanlarni oling demaydi ikkita modda bo'lishi mumkin ikkita modda bo'lsa qanday bo'ladi kombinatsiya bo'ladi ikkita modda bo'ladigan bo'lsa birinchi modda bilan birinchi modda ikkinchi modda bilan ikkinchi modda va birinchi modda bilan ikkinchi modda mana shuni ko'ramiz mana birinchi modda bilan birinchi modda mana bo'lsa bu o'sha birinchi moddani ko'ryapsizlar biromini bu tarafga qaratib qo'ygan hech narsa o'zgarmagan ikkalasi bir xil shunchaki biromi qulay tarzda belgilangan va mana shu joydan kesilyapti va ikki mol natriy bromid bo'lib chiqib ketyapti va hosil bo'lgan moddaga ko'rib o'tiribsizlar shunchaki birlashtirib qo'yilgan bu ham xuddi shunday uzilyapti birlashyapti keyin ko'rsanglar <laughs> mana birinchi modda bu ikkinchi modda bu ikkalasi birlashtirilyapti mana ko'ryapsizlarmi va natriy orqali chiqib ketganda nima modda hosil bo'lgan bo'lsa hosil bo'ladi keyin uni nomlang nomlaysiz gibridlanishi desa gibridlanishi va hokazo nima qiling desa qolgani endi umumiy kimyo kursi bo'yicha qilinadi organikada asosan aytib o'taman umumiy kimyodan zo'r o'qigan bo'lsangiz masallarni zo'r ishlaydigan bo'lsangiz organikaga umuman qiynalmaysiz faqat nomlashni bilishingiz kerak izomeriya keyin reaksiyalar tamom karbon kislota tuzlariga ishqorlar ta'sir ettirib karbon kislotalari mana bu rcooh bo'lsa karbon kislota vodorodni o'rnida natriy kelsa u natriyi tuzi deyiladi ishqorlar qo'shadigan bo'lsak reaksiyaga e'tibor beramiz r degani mana bu radikal degani ya'ni biz yuqorida gaplashdik metil etil propil izopropil butil izobutil mana shu radikallar shularni natriyni tuziga natriy ohash qo'shadigan bo'lsak reaksiyaga e'tibor beramiz qanday bo'lyapti natriy ohashdan natriy oosi bilan buni s natriy natriy karbanga aylanyapti rh hash qolyapti keyingisida misol tariqasida berilgan metanni hosil bo'lishi natriy karban chiqib ketib metan hosil bo'lyapti keyinisi etanni hosil bo'lishi va hokazo ketaveradi mana bu radikal o'zgaraveradi nima bo'lsa mana bu yerda o'shani alkani hosil bo'ladi radikalga bitta vodorod qo'shsak alkan edi ishlasanglar ana endi keyingisi alyuminiy karbidga suv ta'sir ettirib buni umumiy kimyo kursida anorganik kimyo kursida juda ham ko'p gaplashganmiz shuning uchun to'xtalmaymiz keyingi suv gazi asosida sintez qilish buni ham yodlab olamiz tabiiy gazlarni yoki tosh ko'mirni kokslashda va neftni qayta ishlashda hosil bo'ladigan gazlardan metan foydalaniadi o'q olamiz keyingisi fizik xossalari e, metan rangsiz hidsiz gaz nisbiy molekulalar massasi ortishi bilan ya'ni gamologik qatorda chizdik boshda gomologik qatorda yuqoridan pastga tushgan sari ya'ni massasi ortishi bilan suyuqlanish va qaynash temperaturasi ortib boradi birdan to'rtinchi vakiligacha gaz hidsiz beshinchidan o'n beshgacha suyuq benzin hidli o'n oltidan yuqori qattiq hidsiz metan rangsiz hidsiz gaz malyar massasi ortishi bilan suyuqlanadi ana endi yonish reaksiyasi bu mana bular boyagi yuqoridagi fizik hossalar shuni tezlashtirilgan variant o'qib olasizlar uni yodlab olasizlar tamom boshqa ha muammo yo'q unda yonish reaksiyasi e'tibor beramiz barcha alkanlar yonganda umuman organik birikmalarni yonish reaksiyalarini gaplashgandik uglerod vodorod bo'lsa har doim karbon karbontangi suv bu alkanlarni umumiy yonish reaksiyasini tenglashtirilgan e'tibor beramiz bu, bu tarafda alkan s n hash ikki plyus ikki unga kislorod qo'shsak qanday tenglashtiriladi qisqasini aytganda bu nima uchun kerak o'zi bu masallar ishlashsa kerak boshqa vaqtdi mana bunday oddiygia qilib tenglashtirib qo'yaverasizlar agar alkan noma'lum bo'lsa mana bunaqa usulda tenglashtirilgan qulay bo'ladi biron vaqti ya'ni har doim ham zarur emas bunaqa reaksiyalar juda ham ko'p shu uchun qayerdan kelganini tushunib olsak bo'ldi yondagi kola umumiy kimyo kursidagilar yana aytaman qiynalmaydi bu tarafda nechta uglerod bor nta uglerodlarni tenglashtirishimiz kerak shu uchun n qo'ydim vodorodlar bu tarafda 2 n plyus ikki bu tarafda ham 2 en plyus ikki bo'lishi uchun ikkini nechiga ko'paytirsam 2 en plyus ikki bo'ladi n plyus birga ko'paytirsam 2 en plyus ikki bo'ladi keyin kislorodlarni hisoblayman o'ng tarafda 2 ga ko'paytirsam 2 n n plyus birni qo'shsam 3 en plus bir bo'ldi o'ng tarafda kislorodlar soni bu tarafda ham 3 n plyus bir bo'lishi uchun nechini ikkiga ko'paytirsam 3 en plyus bir bo'ladi ya'ni 3 n plyus birni ikkiga bo'lsam yonidagi koefisiyent kelib chiqdi. buni yodlamaslikda maslahat beraman tushunib olinglar yodlasa agar tushunmasanglar yodlab olinglar boshqa yo'li yo'q bir so'rab ko'ringlar tushuntirib bersam tushuntirib beraman e, ya'ni tushuntirish qo'limdan kelsa sizlarga davom etamiz metan ming gradusda yuqorida parchalanadi va uglerod va vodorodni hosil qiladi hosil bo'lgan uglerod vodorod aralashmasi qora kuya deb ataladi esimizdan chiqmaymiz oddiy savol tushib qolishi mumkin qora kuyani tarkibi desa ketdi a bda turadi shularda savol javob qilingan bo'lishi mumkin keyin metan bir ming besh yuz gradusda ham parchalanadi faqat ming gradusdagidek tagidek emas ming gradusdanima hosil qilib parchalanadi ming gradusda uglerod va vodorod bir ming besh yuzda istilen va vodorod eslab qold bekorga aytilmagan ataylab savol uchun ming gradus deb bir ming besh yuz gradus deb keyingisi metandan yuqori alkanlar ham degidrogish reaksiyasiga kirishadi ya'ni metandan yuqori alkanlar qizdirilganda vodorodda chiqib ketib qoladi ya'ni ko'ryapsizlar iba hosil bo'ladi vodorod hosil bo'lyapti degidrogenlanishda gaplashdik reaksiyalarni boshda metandan sintez gazini az kitobda berilgan o'qiysizlar bu reaksiya yodlanadi ana endi mana bu reaksiya juda muhim chunki bu tushuntirilishi kerak galogenlar ta'siri bu simyonov reaksiyasi deb ataladi yorug'lik ta'sirida botib boradi metanga galogenlar qo'shilgan vaqti mexanizmiga e'tibor beramiz mana metan galogin qo'shilyapti mana bu joydan hash xlor bo'lib chiqib ketib qoladi ochiq qolgan qo'liga galogin kelib birikyapti va shu tariqa davom etadi keyin ikkinchi zanjir reaksiya deyiladi bu keyin metan emas bitta xlor almashdi keyin yana bitta xlor almashadi ikkita almashdi keyin uchta bo'lib almashyapti keyin to'rtta xlor ham almashyapti e'tibor bergan bo'lsanglar keyin e'tibor beramiz Iı, bu tushunarli bo'lgan bo'lsa keyingisi kanavalov reaksiyasidan oldin metanga xlor aralashmasi quyosh nuri ta'sirida portlaydi natijada hash xlor va uglerod hosil bo'ladi yuqori reaksiyadan nima farqi bor yuqoridagi reaksiya yorug'lik yorug'lik ta'sirida edi bu esa quyosh nuri ta'sirida bu reaksiya yodlanadi keyingisi neytrollanish kanavalov reaksiyasi radikaldagi vodorod bilan Uh, suv uh, nitrot kislotadagi ohash uh, suv bo'lib chiqib ketib qolib uh, metil uh, no ikkilarni hosil qiladi misol uchun hozir ko'raylik mana misol uchun metanga hash no ikkini qo'shyapmiz va uh, nitrometan hosil bo'lyapti e'tibor beramiz uzr nitrometan metan deb <coughs> yuborabman de bu netro hosil netro metan hosil bo'ladi to'g'ri metanga nitrat kista qo'shilganda bundan bitta vodorod bundan ohash chiqib suv hosil bo'lyapti va niytro metan hosil bo'lyapti ana endi savol tug'iladi agar mana bunaqa bir ikki uch uchtalik uglerod saqlagan misol uchun propan bo'ladigan bo'lsa aynan qaysi vodorod bilan kirishadi bunisidagimi bundagimi yo bundagi, maman, bundagi, maman, bundagi. A, biz birlamchi ikkilamchi uchlamchi degan narsalarni o'tdik uchlamchi ikkilamchi birlamchi tartibida reaksiyaga kirishishi sekinlashadi ya'ni uchlamchi uglerod e, keyin ikkilamchi uglerod keyin birlamchi uglerod e, vodorodni almashinishi shu tartibda bo'ladi birinchi qaraysizlar uchlamchi uglerod bormi uchlamchi uglerod yo'q to'g'rimi keyin qaraysizlar ikkilamchi uglerod bormi ha bor demak mana shundagi vodorod almashadi mana yani ko'ryasizlar o'rinni olish reaksiyasi yo'q bo'lsa o'rin almashtinish deyiladi kirishyapti vodorod bilan OH suvni hosil qilyapti va buni ochiq qolgan qo'li bilan no 2 ni ochiq qolgan qo'li birlashib 2 netro propanni hosil qilyapti keyingi sulfolash reaksiyasi ham xuddi shunday sulfat kislotani bu faqat yoyma holatda yozilgani mana bunaqa suv bo'lib chiqib ketib shunga kelib birkyapti agr uchlamchi uglerod bo'lganda uchlamchiga kelib birkardi keyingisi krekinglash reaksiyasi krekinglash yuqori temperaturada yoki bo'lmasa katalizator ishtirokida boradi temperatura ta'sirida boradigan bo'lsa e'tibor beramiz umumiy formulasini tushuntiray s n hsh ikki plyus ikki bu qaysidir alkan yuqori alkanlar parchalanganda kreking ta'sirida o'zidan kichikroq alkanni va alken ya'ni bu to'yinmagan uglevodrodlarni hosil qiladi bitta qo'shibog'i bor mana misol ko'ramiz geksanni krekingi metandan boshlab hosil qilyapmiz ko'rayapsizlarmi, eng kichigidan keyin etan propan butan ketyapti metan hosil bo'lsa bitta uglerodlik hosil bo'ldi demak yeksanda ta uglerod bo'ladigan bo'lsa bu yonidagi moddada 5 ta uglerod bo'lishi kerak 5 ta uglerod bunda bitta jami 6 ta. keyin etan hosil bo'lsa bunda 4 talik. propan hosil bo'lsa 6 ta bo'lishi uchun bunda propen bunda 4 talik hosil bo'lsa bunda 2 talik. ana endi savol tug'iladi bunda 5 talik hosil bo'lib bunda bittaligi qani deyishlaringiz mumkin bularda qo'shboq saqlagan e'tibor bersanglar bitta uglerod qo'shboq saqlamaydi u uglerod boshqasi bilan nimadir hosil qilish kerak shuning uchun beshinchi reaksiya bormaydi savol berishlaringiz mumkin qaysi biri birinchi boradi qaysi biri ikkinchi boradi bu hammasi bir vaqtni ichida boradi va hammasi bir vaqtni o'zida hosil bo'ladi ana endi davom etamiz katalitik kreking bunda alkandan har xil katalizatorlar orqali izomerlarni hosil qilish mumkin misol uchun normal pentandan katalizator <laughs> ishtirokida o'zini izomerini hosil qilasizlar <laughs> ya'ni bu parchalanmaydi hech narsa bo'lmaydi shunchaki boshqa izomerlarni hosil qiladi misol uchun pentan bo'lsa ikki metil botan yo bo'lmasa ikki ikki dmetil propanni hosil qilyapti ana endi ishlatilishi bularni yodlab olasizlar eng zarurlari yozilgan ortiqchalari olib tashlangan alkanlar yoqilg'i sifatida ishlatiladi bilasizlar metan etan propan butan juda ko'p tarqalgan keyin mana dxloretan xloroform tetraxlor metan erituvchi sifatida xlor metan esa oson suyuqlanadi va bog'latilganda juda ko'p miqdorda issiqlik yutadi shuning uchun soatgich inshootlarida ishlatiladi savol berishingiz mumkin issiqlik yutsa nima uchun soatgicha ishlatiladi deb modda bu modda tashqaridan issiqlik yutib oladi va tashqari soviydi ya'ni o'sha xona soviydi va shu uchun soatgich inshootlarida ishlatiladi millikda vaqtincha og'riq sezdirmaslikda o'n yettitalik yettidan o'n yettigacha bo'yilgan vakil yertuvchi va motor yoqilg'isi yuqori molekulalar alkanlar yog kislotalari o'shalarda ishlatiladi eng qizig'ini aytib qo'yay keyin bilmaganlar yangilik bo'lishi mumkin benzinni asosiy tarkibi mana shu kiradi ya'ni aktan s sakkiz h o'n sakkiz va benzinni to'qson bir deydi to'qson deydi yana nechchilari bor sakson deydi misol uchun ularni hammasi mana shu benzinni tarkibidagi aktanni foizi bilan ifodalanadi e, bugungi darsimiz tugadi sog' bo'linglar charchamanglar endi buni videoni pastida telegram kanalida bo'ladigan bu bo'lsanglar e, nazariy testlar bor shu testlarni ishlanglar undan keyin masala tashaladi